Bismillah, assalomu alaykum. Mana juda ham ko'pchilik kutgan, so'ragan savollarga sabab bo'lgan o'sha mashhur teleskop narvonlarimiz har xilidan kelgan. Mana bunaqangi A ko'rinishdagisi va bunaqangi hop primoy ko'rinishdagisi bir tomonlama. Bu A ko'rinishdagini ham до конца ochganingizda tikka primoy bo'lib, uzun bo'lib chiqib ketaveradi. Xullas, bularda metrlari 1.9, 2.7, 3.5, 4.3, 5.1 va 5.9 metrgacha bo'lgan mana bunaqangi bir tomonlamaliklardan kelgan. Endi 2.1, 2.9 va 3.7 metr bo'lib mana bunaqangi A ko'rinishdagilar kelgan. Bu mana shu A ko'rinishda turgan holatida o'sha 2.7 2.1, 2.9, 3.7 gacha cho'ziladi. Agar buni tikka qiladigan bo'lsangiz 4.2, 4.8, 5.8 va 7.4 uzunlikgacha cho'zilaveradi ular. Buni endi hozir sizlarga mustahkamligini va ishlash funksiyalarini qisqacha ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, bu kichkina lestnitsalarimiz. Endi bu hozir eng kichkinasi, bu eksklyuzivniy, bitta meni o'zim uchun zavod podarka qilib jo'natib yuborgan varianti. Bundan bir dona kelgan xolos, bu 1.5 metrlik atigi. Endi bu yerda buni shu eng kichkinasi 1.9 dan boshlab eng kattasi 5.9 metrligacha bor, xuddi shuni o'zini. Ishlash juda ham oddiy. Shu holatda korobkadan chiqadi, mana shu. Buni korobkasi bo'ladigan bo'lsa, shu holatda upakovkadan chiqadi-da, prosta mana ko'tarsangiz ochiladi. Xuddi shuni singari 5.9 metrgacha ko'tarib, ochib ishlatsa bo'laveradi. Yig'ishtirishda bo'lsa, mana bu ruchkalarini shunday bosilsa, yig'ishtirilaveradi mana. Hop. Yig'ishtirilaveradi. Yana ochilaveradi. Endi buni mustahkamligini mana birgalikda hozir tekshiramiz. Mana yotkizib qo'ygan holatda men 95 kilo plus salkam 100 kilo atrofida besim bilan mana yotkizilgan holatda, tikka emas, yotkizilgan holatda ko'ndalamachasiga mana bemalol chiqib ko'rsatib beryapman. Mustahkamliklari ham juda ham bomba. Sotuvda 1.9 dan boshlab bo'ladi. Bu 1.5 metrligi sotilmaydi, bu o'zimiz uchun. Podarka nidarka deydi-yu. Xo'p, endi bunaqangi ko'rinishdagilarini mana shu holatda ko'tarsangiz ochilib ketaveradi mana. Mana. Bemalol ochildi. Endi buni tikkaga ham ochsa bo'ladi. Mana shu turishida hozir 2.10 turgan bo'lsa, 4.20 metrgacha ko'tarilib ketaveradi. Mustahkamligi ham juda ham вообще a'lo darajada. 150 kilogacha bemalol ko'taradi deb bergan zavod. Ehtimol menimcha undan oshig'ini ham ko'tarsa kerak-ku, no 150 kilolik odam o'zi shotiga narvonga chiqa olmaydi ham. O'zini besini eplab qiyin masala. Endi agar u kachok bo'lmasa, semirib qolgan odam chiqa olmaydi ham dash. Mana. Xo'p. Endi buni videoda oxirigacha ko'ringlar va albatta kanalimizga like, podpiska tugmalarini bosib qo'yib bizni kuzatishda davom etinglar. Kommentariyada o'z izohlaringizni qoldiringlar. Videoda oxirigacha ko'rgan odamga narxlarini tablitsa qilib chiqarib qo'yamiz. Birma-bir o'shdan ko'rib olsalar ham bo'ladi.